همه سلام دوستان، سیزر به یعنی خمه باب تو به کناله خوش بکن دوستان. به سیزر که وده قلگنمز دیک ویدیو اکوالایزر ده منتاج نقلش ده ارگنمز دوستان. اونو کبچل آبوناچل هرم سورب اوتشکنده و کبچل خالق قدرب توپال میبتیم قنده قلش ده یورلارنه و به سیزر که خمه دن آلدن یعنی حال برار تو اوزبی کنال ده یوخ بو درسلیک شما مثلا از قدرب کوریز ده و sizlarga shu narsani yetkazishga harakat qilamiz do'stlar. Tushuntirib o'tib foydalanishga. Bizni ham ko'rayotganlar bo'lsa kanalimizga albatta obuna bo'lishni unutmanglar va albatta video yoqqan bo'lsa like qilishni ham unutmanglar do'stlar. Sababi hali bundan-da qiziq va foydali bo'lgan video tasvirlar chiqarishga harakat qilamiz. Va yana bir narsani aytib o'tishni lozim deb o'ylayman. Orada salgina to'xtalishlar bo'lib turibdi do'stlar. Darsliklar, ya'ni videoroliklar chiqarishga harakat qilamiz, lekin sal ishlar bilan bo'lib odam vaqt ajrata olmayapti, to'g'ri tushunasizlar deb o'ylaymiz. Sababi ishdan bo'shaganda odam kech bo'lib vaqt ajrata olmayapti shu darsliklarga. Xo'sh, bo'lmasa ko'p gap qilmasdan darslikka o'tsak do'stlar, bo'lmasa qani ketdik. Darsini ko'raylik va o'rganaylik. Xo'sh do'stlar, biz video equalizerda montajni qilishimiz uchun bizga kerak bo'ladigan programmalar hozir ko'rsatib o'taman va bu programmalarni Telegram kanalimizdan yuklab olsangiz bo'ladi. Telegram kanalimiz modeli mana ko'rganlaringizdek va videoni ostida ham bo'ladi albatta. Bizga birinchi navbatda kerak bo'ladigan programma mana AV Player Lite degan programmasi va Pixay programmasi va PixArt programmasi kerak bo'ladi. Shu programmalar kerak bo'ladi va undan so'ng biz birinchi navbatda qiladigan ishimiz PixArt bilan Pixay programmaga ishlash bo'ladi. Endi bu programmaga hozir menga rasm tayyor. Agar sizlarga rasm kerak bo'lsa, shu programmalardan foydalanib rasmlaringizni chiroyli qilib bezaysizlar va undan so'ng oxirgi qiladigan ish albatta mana AV Player Lite programmasi bo'ladi. Bunga kirgandan so'ng sizlarga mana shunday ko'rinish chiqib keladi. Endi men boya tayyorlab qo'yganim uchun mana hozir tayyor holatda kelib turibdi. Sizlarga esa shunday bo'ladi. Sizlar birinchi navbatda qo'yin bo'limiga kirib musiqa tanlaysizlar. Ya'ni siz misol uchun qaysi qo'shiqni tanlamoqchi bo'lsangiz, mana biz tanladik. Misol uchun tanlaganimizdan so'ng vizual bo'limiga o'tamiz. Vizual bo'limidan mana bu to'r burchaklarni bossak, bu yerda mana ko'rganlaringizdek o'sha effektlar turibdi. Effektlardan siz o'zingizga kerakli yoqqanini tanlaysiz albatta. Misol uchun biz tanladik shuni va shuni o'zini ko'ramiz hozir. Keyin buni rasmlarni o'zgartirishingiz uchun yana qiladigan ishingiz qalamchani bosasiz, ruchkani va mana image bo'limiga kirasiz. Bu image orqa fondni o'zgartiradi. Pastdagi image esa ikkinchi image esa o'rtadagi fondni, ya'ni mana buni o'zgartiradi. Mana bu image. Xo'sh, keyin siz birinchiga kirganingizdan keyin birinchi imagechga kirganingizda sizga mana image bo'limi bo'ladi. Mana shunga kirasiz. Albatta bundan mana shuni bu to'r burchakda bossangiz va mana pick image degan bosasiz, sherdan kirib telefoningizdagi rasmni ko'rsatasiz. Bosganingizdan keyin siz rasmlaringizni ko'rsatib beradi va siz bundan tanlab rasmlaringizni belgilaysiz, qaysi rasmni ishlatmoqchi bo'lsangiz va shundan so'ng chiqib ketasiz. Mana bu imagechga ham xuddi shu ishni qilasiz. Bu imagechga ham kirganingizdan shu bo'limiga kirib, image bo'limiga kirib, undan mana shuni bosib, to'rtburchak bosganingizdan keyin xuddi pink image degan joyni tanlab,
shu yerdan rasmni belgilab olasiz, qaysi rasmni qo'ymoqchi bo'lsangiz. Va bundan so'ng keyin eshitib ko'rasiz albatta. Ko'rganingiz effektlar. Va effektlarni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, albatta mana shu bo'limga kirasiz. Qisqasi hammasi tushunarli. Eng oxirgi qiladigan ishingiz siz videoni yuklab olishingiz uchun shu tugmani bosasiz. Va bosganingizdan so'ng sizga mana chiqib beryapti. Mana bu qator o'sha klipni nomi, file name va ya'ni asosiy kerakli bo'ladigan narsalar bu razmer. Mana bu qatorda esa shu videoni formati, razmerlari, ekran razmerlari hammasi shu joyda bo'ladi. Xo'sh, keyin mana bu video kodeklari va asosiy narsa mana bu yerda video qayerga saqlanib bo'lishi. Va shunda siz hammasini to'g'irlab chiqqaningizdan so'ng oxiri ekspert bo'limini bosasiz albatta. Ekspert bo'limini bosganingizdan so'ng mana sizga ko'rganingizdek mashina foiz ketadi. Mana. Lekin bu foiz juda sekin to'ladi, ya'ni qo'shig'ingizga ishlagan videoyizga qarab, razmer kattak uzunligiga qarab mana shu foiz sekin to'ladi. Shuning uchun hech qanday xavotirga olmanglar va to'lgancha bemalol kutsalaringiz ham bo'ladi albatta. Qisqasi hammasi shunday oddiydan iborat do'stlar. Tushunmaganlar bo'lsa bemalol Telegramda kanalimizdan a'zo bo'lib, shu yerda chatimiz bor va admin manzili bor albatta. Shu yerdan tushunib, o'rganib so'rasalaringiz bo'ladi do'stlar. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosishni unutmanglar, sababi bizani hali bundan-da qiziq bo'lgan foydali darsliklar qo'yib boraveramiz. E'tibor bersalaringiz, hozir bunaqa effektni vizual, ya'ni video equalizer darsligi hali birorta kanalda yo'q. Shunday qilib biz har doim oldinda bo'lishimiz uchun sizlar bizni qo'llab-quvvatlasalaringiz, biz har doim sizlar uchun harakat qilamiz yangilik qilishga. Bo'lmasa do'stlar, hammaga rahmat. Videoni tugatamiz shu bilan. Bizni yangi ko'rgan bo'lsa kanalimizga albatta obuna bo'lishni unutmanglar va video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar do'stlar. Albatta kommentariyaga ham yozishda, chunki sizlarning kommentariyaga yozsangiz biz e'tiborli, e'tiborga olib qarab kelaveramiz do'stlar. Hammaga rahmat, hammaga omad.